Assalomu alaykum. Bu savol juda ham bir ko'pchilikdan keladigan savollardan biri. Yaxshimisiz? Menda savol bor edi. Menda o'lib qolishdan qo'rqish, vahima bor. Uydan ko'chaga chiqsam, mazam qochadi. Bu ham stressni bir alomatimi? Bundan qanaqa qilib chiqib ketsam bo'ladi? Yoshim 31da, oilaliman. Bitta o'g'lim bor, ismim Jaloliddin. O'sha o'lib qolishdan qo'rqish, ichki vahima, ko'ngil g'ashligi, quyilib keladigan panikaga atakalar, isterikalar, inson o'zini o'zi boshqara olmay qolishi, yurak urib ketishi, hapiqish, nafas ololmaslik, tomog'ida bir narsa tiqilganday bo'lish, qo'li qaltirashi, tizza qaltirashi, kechasi uxlolmaslik, yomon fikrlar kelaverishi, ichki ovoz, o'lib qolasan degan ovoz, miyada o'sha o'lib qolasan degan fikrlarni qaytalanishi. Bu bir og'ir stressdan keyin bo'lishi ham mumkin. Ba'zan esa stress bo'lib yurganda oxiri nevrozga, mana shu vahima kasallikka, hafta ichida vahima vasvas deydi, aylanadi. Biz esa buni nevroz deymiz, astenovegetativ sindrom deyishadi, psixosteniya deydi bir xillar, bir xilda. Umuman olganda depressiyani og'ir ko'rinishi hisoblanadi. Bu yerda masalan SMS'da sizga yordam bera olmayman. Qabulimga kelishingiz kerak. İçimga javob beraman. Xudo xohlasa mana shu vahimali holatingizdan olib chiqib beraman. Ko'p konsultatsiya ba'zi paytda shart emas, bitta ikkitada chiqadi, ba'zi paytda biroz ko'proq konsultatsiya qilinadi. Men nomerimga telefon qilib qabulimga kelishingizni taklif qilaman. Chunki men bu joyda bironta gaplar bilan gapirib tushuntirib bo'lmaydi. Chiqarib bo'lmaydi. Bitta narsa mutaxassisga, psixoterapevtga murojaat qilishingiz kerak. Umuman inson stresssiz yashashi mumkinmi? Stres olib keladigan bo'lsa mana shu vahimaga, nevrozga, unda stressdan qochib yashash kerakmi? Yo'q. Sizni hayotingizda har xil voqealar bo'ladi. Faqat o'shanga stress bilan, ya'ni bu narsa yomon, bu narsa qiynaydi, azobli kun keldi deb ana shu fikrni tanlash bu. Stress tanlaysiz siz. Ya'ni bor narsa mana shu o'tadi, ketadi, yechamiz, yengamiz deb qaramaysiz. Har doim tanlov sizda bo'ladi. Qanaqasiga? Yo stress tanlaysiz. Endi kuchli odamlar stressda bo'lmaydimi degan savolga cho'q. Ularda ham bo'ladi stress, ammo stressdan chiqib ketish 1-2 sekund, 3 sekund, 1 soat, 3 kun bo'ladi. Bir shunday odamlar borki, yillab o'sha stressda yuradi va u nevrozga, vahima kasaliga aylanadi. Murojaat qiling, yordam beraman.